çok. Kafa bulaşık. Kafa bulaşık. Kafa bulaşık. Hazırlarımız kampüs bırak. Kalplerin zoru çıştan biz yırak. Ozmoz kongillerden kotarayı deyimiz. Bunun için asla kafa bulmayız. Yaşırın kameralar her tarafta. Her kanda kolatta kam sen kule bak. Zor tabi da bizni koruyun her hafta. Hazırlarımız ya kafa buluşuk. Kafa buluşuk. Kafa buluşuk. Kafa buluşuk. Yengilik VF Check System. Assalomu alaykum. Shu ikkalasi qachon shotdan ketib, Abror Baxtiyorovich o'z joyiga qaytadi degan xafa bo'lishi muxlislari. Assalomu alaykum. Shu Sanjar bilan Umid mashq ko'rsatuvida boshlovchi bo'lib qolsin. Boshqa o'zgarmasin. Shular yaxshi olib boryapti deb bizani intizorlik bilan kutib o'tirgan aziz teletomoshabinlar. Agar shunaqalar bo'lsa, bor. Assalomu alaykum degan bunda. O'tgan ko'rsatuvlarimizdan ko'rmasdan turib, hozir ko'rib turib, bu ikkalasini boshlovchilik qilib turib debotgan bo'lishingiz mumkin. Biz o'tgan sonda Abror Baxtiyorovni chuv tushirgandik. Zokir akam, Sanjar akam hamda men. Abror akam bizni xafa bo'lib qoldilar. Sizlar ko'rgan bo'lsangiz agar. Xafa bo'lmasligi kerak edi o'zi. Abror akam. Abror akam xafa bo'lmasa ham kelish kerak. Bizlarga ham ozdan bo'lmayaptimi ham turib gapirish. Yig'lab ketdik. Ha, bir soatdami yozamiz bu narsalarni. Bizi o'zimizdan o'zimiz xafa bo'lishi Abrorni tushiramiz, ketdan yuramiz deganimiz yo'q. Etdik oldingi dasturimizda oddiygina shunda joyida bo'lib ketdi. Bu xafa bo'lishi Abrorni qilishimiz sababchisi sizlar. Sizlar Instagramdan, Telegramdan ko'chada ko'rsanglar, Abrorni qilinglar dedinglar. Bizi Abror to'ppa-to'g'ri. Bizi Abror akamga oddiy hazil qila olmasdik. Sababi ular ijodkor inson, ishonmasdilar. Bizani oldimizdadalar, shu xafa bo'lishi ko'rsatuvini ichidalar ular. O'shaning uchun biz sal qaltisroq hazil qildik. Endi buni sizlar qanaqa qabul qilasizlar? Hammaga ayon. Lekin tez kunda o'z joyiga qaytadi. Qaytadi. Vaqt kerak. Endi oka eslatib o'tmasak bo'lmaydi bitta narsa. Mana eslatamiz endi. Xomilarimizda oka. Xomilarimiz Candy Gold shirinliklari va VF ichimliklari. Ko'rsatuvni boshlaymizmi? Boshlaymiz, okey. Demak, bugungi dasturimizda. Ko'ramiz. Xafa bo'lishuk. Shahrimiz do'konlarining birida telefon o'g'risi. Homilador ayolning beparvo eri. Bugungi xafa bo'lishuk dasturining o'ljasi Dilshod Mirzamurodov. Xafa bo'lishuk. Demak, xafa bo'lishuk ko'rsatuvi boshlandi. Bugun biz Sanjar akam ikkalamiz sizlarga. Hech kim yo'q, Abror yo'q. Yo'q, Abror akam. Sizlarga bir qoladi lekin. Ha, bo'lib qoladi lekin. Bo'larmi? Endi bilmadim, aka. Gapirib bo'lsa. Unchalik an qovurlardan tushunmayaptilar-da. Gaplashmayapti ham. Umuman. Endi gaplashyapti. Siz bilan gaplashyaptilar, endi birga ishlaysizlar, birga ishlarni hal qilmasizlar bo'ldi. Men bilan ham gaplashmayapti. Sen ishlaysan? Yo'q, to'g'ri, endi baribir sizchalik, baribir ishimiz bitta emas. Vaqtni boshlay, davom etaylik. Ha. Davom etamiz, azizlar. Bugun kelarmikan, Abror? Nima deb o'ylaysan? Okay, hozir gapim bo'lini ketayotishini gapirib ol. Azizlar. Balki kelsa kerak. Kelalar. Azizlar, bugun biz sizlarga bir-biridan juda ham qiziq bo'lgan kichkina-kichkina lavhalar tayyorlab qo'yganmiz. Birinchi lavhamiz hammasini tegida tarbiyasi bor. Biz kichkimizdan kulmayapmiz. To'ppa. Abror yo'g'ida aytaylik, shu gapni etmaydi u. Biz kulmoqchi emasmiz, biz shunaqa odamlar bo'lmasin demoqchimiz degan shuni aytdi o'zing. To'g'ri. Azizlar, mana hozirgi birinchi ko'rsatadigan lavhamiz ham xuddi shunaqa tarbiya va ahamiyatga ega. Sababi gap shundaki, shahrimiz do'konlaridan birida bitta qiz telefoningizdan berib turing telefoningizni. Alo. Oy, qayerdasiz? Ha, keldingizmi? Keldingizmi deb turib, oddiy telefon, qimmatbaho telefon o'rniga oddiy telefon berib mana siz telefon. Boshda fanari bor telefon. Ha. Yana rezinka ham taqilgan. Ha, bilaman u kimni telefon degani. Shunaqa telefon bergan. Endi azizlar, to'g'ri, yordam berish kerak, lekin baribir ehtiyot bo'lish kerak. Marhamat, ko'ramiz. Xafa bo'lishuk. Sizga o'rtog'im tepib qolib ketgan, shunday telefoningiz berib yuboring. Voy, telefon qo'ya olay, maylimi? Ochib bering, keling.
Alo, tushyapsanmi? Kelyapsanmi? Ha, mana, tush, tezroq, men pastda turibman. Xo'p, xo'p. Tezroq bo'lgin-da, xo'p. Aha, xo'p. Ne, o'ke, rahmat kattakon. Sog' bo'ling. Rahmat kattakon. Malika, o'ke, rahmat kattakon. Sog' bo'ling, xo'p. Voy, menga mashina telefonni berding? Yo, menga mashina berding. Bilmadim, menga mashina berding. Mana-mana, uzr. Rahmat kattakon, sog' bo'ling. Menga shuni berdik. Rahmat, aka. Voy, menga shuni berdik. Voy. Yo'q, menga shuni berdingiz, aka. Menga boshqa telefon bermadingiz. Menga shuni berdingiz. Yo'q, men bilmayman, to'g'risi. Mana buni ko'rishdi-yu. Mana shu qadar telefon berdilar. Voy, mana shu qadar berdingiz. Voy, mana tergan nomerimni ham bilaman-u. Mana shu qadar telefon berdingiz, aka. Yo, menga mana shunaqa berdi. Oke, o'kira. Qasa qapa. Qaba. Hoy, menga shu telefonni berdi. Voy, siz menga mana shu telefonni berdingiz. Rahmat kattakon. Voy. Qayerda? Mana telefoningiz. Yo'q, men mashinani ko'rdim. Voy. Qanaqa? Cho'ntagimda mashina ku, aka. Mana mashinani telefoningizni berdik. Voy. Mana qayerdan bilaman? Men olgan telefonimni bilaman, aka. Yo, adashmoqsiz, adashmoq. Menga mana shu telefonni berdingiz. Aka, menga mana shu telefonni, aka, siz ko'rdingizmi? Rahmat kattakon. A? Yo, menga mana shu telefonni berdingiz. Yo, menga mana shu telefonni berdingiz. Mana azizlar, sizlarga lavhamiz yoqdimi? Yoqdi. Sizga yoqdimi? Yoqdi. Zo'r-a? Lekin Abror yo'q deb Abror. Abrorga. Qaytib qoladi. Qaytarim kelay. Qaytmasa senga, mana shu o'zing bo'lsang, bitta o'zing. Voy, aka, nimaga bitta o'zingni deb o'ras? Keyingi lavhang nima? Keyingisi nima? Keyingi lavhamiz bu yana o'sha shahrimiz do'konlaridan birida. Har doim o'sha yerda syomka qilamiz, chunki ko'cha sovuq.
Sovuq ko'cha. Bahor kelib qoladi, to'g'rimi? Bahor kelsin, ko'chaga chiqamiz, ko'rasizlar. Zo'r-zo'r hazillarni tayyorlab qo'yganmiz. Keyingi lavhamiz homilador ayol bilan bog'liq. Gap shundaki, homilador ayol o'zini eri bilan, turmush o'rtog'i bilan do'kon aylanib yurganida tuvoq tutib oladi. Nima bo'ladi, keyin ko'ramiz. Hammasini aytib beravermang. Shunday deydi-yaro. Nima bo'ladi, keyin ko'ramiz. Deb qo'yardi. Xafa bo'lishuk. Ay. Tichli nima bo'lyapti? Nima bo'ldi? Boshlandimi? Aka, tuvoq, tichli nima bo'ldi? Kelinoy, kelinoy, yordam ber, ay. Kelinoy, sumkani ushlab turing. Nima bo'ldi senga? Qos to'xtab turing, ay. Voy, nima boshlandimi? Voy. Qos to'xtab tur. Qos to'xtab. Voy. Qo'li chiqib ketdimi? Qo'rqdim. Yomonroqdim. Qaray, mana ochinchi. Ey, san. Voy. Voy, to'xtat, hozir, hozir to'xtat. Voy. Sog'? Yaxshimisiz? Nima bo'ldi sizga? Voy, yaxshimisiz? To'xtat, o'rnak, voy, qo'lni qo'yizdi. Yaxshimi? O'rnakmi? Jo'na, yaxshimisan? Qo'shga ketmoqchi yuraman. Hozir, hozir, mana masala bo'ldi. Aka. Ni, voy, aka uchmi, voy. Erimsiz ko'p. Qo'sh to'xtab tur. Qo'sh to'xtab tur. Stol olib kel, voy. Yaxshimisan? Yaxshimisan? Voy, nima? Yanvardami o'zi? Ha? Bilmayman, yanvardami-da? Doktor nima degandi? Voy, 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 kino, shoy, voy, voy, voy. Voy, sizga nima bo'ldi? Telefon chetasmi? Telefon chetasmi? Qarasiz-chi? Hozir aka, telefon nomeringizni berasizmi? Nima bo'lsa senga? Qo'ying. Qo'ying. Yo, aka, o'yin emas, aka, qarashmang. Kim o'tirib, ha? Nima qilsin? Nomingiz shunaqa. Skor chaqiringlar, kelinglar. Telefoningiz bormi, aka? Yomon bo'pti. Qana qiz deb. Yo, voy, nima to'pona qilasiz? Hamma nomda, jinim. Nomeringizda skoring sizda bormi? Yordam beraveray, nima qilish kerak? Yo, qanaqa qiz jinimiz? Sendan boshqasini ko'rmaydi ko'zim. Mana, qaragin. Chuqur-chuqur nafas olsin. Voy, yanvardamidi? Nima? Voy, farqi nima? Sizga telefon qilsang-chi? Voy, skoring nomerini bilasizmi? Mana telefon qatdi, u baqirdi. Bo'l. Chuqur-chuqur nafas qo'yib turing pastki. Aka, xafa bo'lishni ko'rsatdi-da. Xafa bo'lishni ko'rsatdamiz. Xafa bo'lishni ko'rsatdi. Thank you.
Sanjarga lavha yoqdimi? Yoqdi. Unaqa erkak. Ya, unaqa erkak yo'q, unaqa bo'lmasin ha. Bo'lmasin. O'zbekistonda yo'q. Homilador ayolga yaxshilab qarash kerak. E'tibor kerak. E'tibor kerak. Chunki sog'lom onadan sog'lom bola tug'iladi. Qara, qara narsalar bilan. Yo'q, mazon narsalar bilan. Nima qilamiz? Boshlaymizmi, kengaytiramizmi? Endi bizada o'sha yulduzli mehmon. Yulduz, juda yulduz. Qalbsiz hazil, qalbsiz hazil kommentariyada, Instagramimda, Telegramimga ko'chada ko'rib, mashinani siqib to'xtatganlar ham bo'ldi. Nima gunoh qildingiz? Unaqa hazillashish yomon. Nimaga? Kinolarda ham bo'ladi-ku, ssenariy bo'yicha to'g'rimi? Bizda ham ssenariy edik. 3 kishi orasida. 4-chi operatorimiz 4 kishi bilardi, to'g'rimi? Ssenariy bo'yicha bo'ldi. Qalbsiz hazil qamadi ishi. Boriga baraka ko'rsatuvning boshlovchisi, dalloli, gapki usta odamga juda ham oddiy qaltsiz hazil qildik. Dilshod Mirza Murodov bizani hamkasbimiz. Biza bilan birga bitta televiziyada ishlaydi. Har kuni ko'ramiz. Har kuni ko'ramiz. Sani biladi u ham. To'ppa to'g'ri. Mana biz unga oddiy hazil qildik. Bundan nima kelib chiqdi? Mana ko'ringlar. Ko'ramiz. Xafa bo'lishing. Okey, yaxshi misiz? Yaxshi raman. Sonlar yaxshi. Davom eting-ki, yuring usta. Davom etasizmi? Ya, bozor qilamiz. Bolalar. Albatta. Xafa qilmaymiz. Endi valida yoshda adashishi mumkin. To'g'rimi, aka? Bo'ldi, bozorga borganmisiz? Kelishamizmi, dash bosasizmi? Davlatbek. Bosamiz. Bosasizmi? Ha, bosing. Demakki, Davlatbek ikkita tugmachani bosasiz, ikkita sovg'a ham o'yindan chiqib ketadi. Nima deysiz siz, kelin aka? Mana bunaqa o'tiribsiz. Hozir bir daqiqa, assalomu alaykum, bu joy yaxshimiz. Ota to'xtab turing, yo'q, iltimos. Bering. Oling. Bering shuni. Sher uzr o'rta olasiz. Assalomu alaykum. Men sher beretgan kelganim yo'q. Yo, bildim, sizga aytganim yo'qmi? Men sizga gapirganim. Siz bilan gaplashgan keldim. Bemalol, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisiz, o'zingiz yaxshimisiz. Rahmat. Sizimiz charchamayapsizmi? Xudoga shukr. Sog'lom ulashib. Rahmat, rahmat. Yana u yerdan qaytarib olib. Nima deysiz? O'tib olib, qaytarib olib sovg'alar. Gapingizni tezroq gapiring, opa. Samarqandga Urgutga to'yga boruvdingiz. Masinimni o'g'illar uylantirdi, bordingiz o'sha yerga. Kelgan o'sha yerda palosim pullarni olib. Mikrofon berib bering. Yo'q, bermayman. Eshiting mana, Dilshod. Xafa bo'lish yo'q. Men bilmaydim, o'ylayapsizlar. Yo'q, yo'q, yo'q. Sanjar. Eshitasizmi gapimni? Eshitmaysiz sizni. Eshiting gapim oxirigacha. Sanjar bilan gaplashyapsiz. Gapim oxirigacha eshiting. Yo'q, chiqib ketishlar qara, eshiting endi mana shu gapni. Pullarni olib olib, shogirdlarni qo'yib o'zlar chiqib ketibdilar. Qolasin pulni olib olib. Bu qanaqasi bu? To'yda oxirgi o'tkazish kerakmi? Voy, men siz bilan gaplashmayman, maylimi o'zim gapim gapirmasam. Zo'rg'a tilib yetib keldim o'zim mana shu yerga. O'tda kirib bo'lmaydi, sovg'alarni berib, mana bitta kenariyat orqada qaytarib olishadi, boshqa qilishadi. Bu qanaqa ko'rsatuv bu? Bo'ldimi, stop. Sanjar, olib chiqib ketasanmi yo'qmi? Men gaplashgani keldim men. Sanjar, ey, bo'ldi qillaring, bilib turibman-ku, nima deysan, voy? Voy, men tashqaridan zo'rg'a talab kirib keldim mana bitta, bilasizmi? Eshining oldidan. Qarang, qarang. Eshining oldidan zo'rg'a talab kirib keldim. O'chirib, to'qaloqlar qilib, janjal qilib. Yo, bermayman. Assalomu alaykum. Men sizni hurmat qilaman, Do'xtir Murodiki. Men Dilshod bilan gaplashyapman. Yo, to'yga borib qarang. To'yga boryapti-da. Men shogirdlarni tashlab kelyapti. Eshitdim. Palosim cho'ldagi otib ketyapti, eshitmasmi? Yes. Amal qilib sovg'alarni beryapti. Xafa bo'lish yo'qiga aytib qo'yinglar. Yedira olmadi Dilshodni. Ming bor uzr. Uzr, opaginam. Ey! Nima deyapsiz? Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Хафа бўлиш ёқ. Мен опа, мен хафа бўлиш ёқлигини туриб гапирганингиздан билдим. Мен сиз туриб бору, сизга гапим бор деганингиздан билдим, опа. Мен одамларни бори гапириш ҳидидан биламан нима демоқчилигини. Эй, яқа келинг. Яқа келинг. O'rtoqlar, birinchi marta xafa bo'lish yo'q. Gapiringlar, zo'r gap yo'q, yorvorlaring. Men bilmay qoldim, tasodifiy chiqdi, opa. Aka, men ishonib qoldim. Uzr, sizga juda qaltis hazil qildi. Ha, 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 uka. Juda ham qaltis hazil qildi. Hali bunaqa hazil bo'lmaganini. Siz birdaniga tashladingiz-da menga. Sekin olib kelish kerak edi. Turish yo'q, siz sirozni bosganingiz, men sizni taniyman-ku. Rahmat. Podarkga gap yo'q. Voy, rahmat. Sağ bo'linglar. Men bu ko'rsatuvni ko'raman, juda ham zo'r. Bugungi sonni yorib yuborishdi lekin.
Hey, bu ko'rsatuv bari boriga barakadan keyin qo'yiladi. Rahmat. Xush vaqt qaytaringlar. Xo'sh, biz o'yinni davom etamiz. Sarpolar to'plab ham o'yindan chiqib ketdi. Rahmat. Voy! Shunaqa marta qilyapsan. Valla, xafa bo'lish yo'q. Sizlarni ham mashinaga yedirsam. Okay. Men qarang, oxirgacha o'ynaysizmi, nima qilamiz? Dilshod, Dilshod, Dilshod. Yo'q, oxirgacha o'yna. O'ynaysiz. O'ynaysiz. Xafa bo'lish yo'q. Kelib. Yo'q. Ketdi, voy. Yo'l masa qilaylu. Oh, eshitdim. Xafa bo'lish yo'q. Ketdi, ketdi. Xafa bo'lish yo'q. Demak, 5 ta sovg'amiz bor. A, Dilshod sovg'a topshirib olmoqchi. Sovg'a. Opa deraz. Osmos ko'ngillarni ko'taraytingiz, buning uchun aslo xafa bo'lmaysiz. Yashirilgan eralar har tarafdan, har qanday holatlar ham sen ko'rib bor. Barman, sizlar ishondilaring boya gapga? Siz ishondingiz, to'g'rimi? Qolgan kim yana kim ishondi? Hammamiz ishondik-da unga. Baqirdingizmi, janjal qildingizmi? To'g'ri-da, gapiraveringiz. Siqilib qoldingizmi, meni shunaqa to'yga borib pulni olib? Shu xotin menga pul beradiganga o'xshaydimi? Xafa bo'lish yo'q, birat. Voy Sanjare! Hurmatli! Hurmatli insonlar, ming afsuslar bo'lsin-ki, bo'lmadi. O'shaning uchun ming bor uzr. Demak, xafa bo'lish yo'q ko'rsatuviga sabr tilaymiz. Aydar yangi boshlovchilarga Sanjar va Umidga men omad tilab qolaman. Faqat Toshkent shevada emas, adabiy tilda gapirishga ozgina bo'lsa harakat qilinglar yigitlar. Xafa bo'lish yo'q. To'g'risini aytsam, o'zim birinchi kutmagandim, lekin men opa menga birdaniga tashlab qolganidan sezdim nima bo'lishini. Rosa mazza qildim, chunki bularni ham yediradigan odam bor ekan. O'shanga men mazza qilgan, haqiqatan ham zo'r ko'rsatdi. Men lekin bir kun bilan meni oldim kelishini bilardim, lekin bugun kelishini bilmasdim. Asl haqiqatan ham bular tasodif kelar ekan, lekin tasodif kelganda ham o'ziga kerakligini oldi, menimcha. Demak, homiylarimiz mana shu baland ko'tarib turdi deb, chunki homiylarimiz aka kelib bu ko'rsatuvga, bunisini ham ko'rsatishim kerak, mana bu ko'rsatuvga omad tilayman. Haqiqatan ham zo'r ko'rsatuv, adrenalin, baribir ham boriga barakani ko'ringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Juda xursand edim Dilshod Mirza. Mazza qildi. O'ynab yurib. Dilshod Mirza Marodov, siz ko'rib xursand bo'lmang. Bu oddiy kichkina tug'ilgan kun edi sizga. Hali to'y kutib turibdi, katta 400 kishilik to'y. Hali sizdan yana siz borsiz. Siz o'tdim demang. Ko'p san'atkorlar o'tib oldim. Esingizda bo'lsa Asqar Hikmatov ham oson qutildim dedi. Oson qutildi, lekin siz hali oson qutilmaysiz. Siz bilan yana bor. Yozib qo'yganmiz. Esingizda tursin. Endi biz ham eslatib o'tadigan narsamiz bor, yana aka. Homiylarimiz. Ularni eslatmasak. Homiylarimiz Candy Gold shirinliklari, VF ichimliklari. Sanjar aka, nima qilamiz? Xayrlashamizmi? Yo'q, esimga tushib qoldi. Yana bular hammasi bitta ekan. Dirshod aka, To'xtamurod aka, keyin Muzaffar Mirzabekov gapirdilar. Ma, Toshkentcha gapirmalaring. Muzaffar aka, biz boshlovchi emasmiz, biz rejissor, prodyuser bo'lamiz. Biz vaqtinchalik o'tib boshlovchilik qilamiz. Muzaffar aka, agar siz bizni kameradan tushib qolsangiz, xafa bo'lish yo'q. Agar sizlarda fikr mulohazalar bo'lsa, mana mana shu yerda yozishingiz mumkin bemalol. Azizlar, ko'rishguncha xayr. Xayr. VF'dan yangilik. VF Check System. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Hazillarimiz qaltis biroq, qalblaringiz og'ritishdan biz yiroq. Ozmos ko'ngillarni ko'taray deymiz, buning uchun aslo xafa bo'lmaysiz. Yashirin kameralar har tarafda, har qanday holatda ham sen kulib boq. Zo'r TV'da bizni ko'ring har hafta. Hazillarimizga xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q.